Oyijon, qanaqa odamsiz? O'zi kechasi bilan boshim og'rib uxlamadim. Endi ko'zim ilingan ekan, ertalabdan taqir-tuqur qilib, mana endi spirg yizig'i chillatib, uxlashga xalaqit beryapsiz. Bolam, ertalab turib qarasam, idish-tovalarim yuvilmasdan yotgan ekan. Keyin hovli ham supurilmagan ekan, shuning uchun xonani ham o'zim tez-tez supurib ola qolay dedim-da. Axir hovli joylar toza tursa haligi farishtalar. Ey, yana shu gap bilan gapirvasmi? Farishtalar, ajinalar. Men nechta marta aytganman sizga? Menga bunaqa gap bilan gapirmang deb. G'irt eskichasiz-da. Bola, axir nega eskicha bo'laman? Axir bular hammasi bor gaplar-ku. Kecha ovqatlanganimizdan keyin qarasam, idish-tovalarim hammasi yuvilmasdan qolib ketgan ekan. O'shularni ham yuvdim-da, bola. Keyin aytishadi-yu, idish-tovalar ham yuvsiz qolib ketsa, baraka uchadi deb. Endi qilgan ishlaringizni minnat qilmang. Siz ham shu uy a'zosisiz, ishlarni qilsangiz hech nima qilmaydi. Mana, bizning uyda hamma ishlarni o'zimizga bo'lishib olgandik. Men kirlarni yuvardim, oyim ovqat qilardilar, sinim hovlini tozalardi. Endi bola, siz ham mana shu oilaning kelinisiz. Siz ham shu yumushlarni qilsangiz yomon bo'lmasdi. Mana bunaqa ishlarni qilishgacha hech ham toqatim yo'q. O'zicha keyingi paytda meni mazam yo'q. Tuzalsam qilarman? Bola, to'g'ri aytasiz. Shu kunlarda o'zi mazangiz ham ko'p bo'lmay qolyapti. Kesatmang. Sizni deydiyolaringiz eshitishga meni toqatim yo'q. Odamlar shunday boyvachcha bo'ladilar-yu, ammo hovli supuramanmi? Aytsam-chi, 10tasini olib kelib qo'yib qo'yadilar hovli supurishga. Bo'ldi, ko'p shovqin qilavermang. Men dam olaman. Soliha opa. Soliha opa. Voy, Nafisa xa? Keling o'rgilay. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'z yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlar? Rahmat. Sizga ilinib olib chiqdim. Voy, juda chiroyli odatingiz bor-da. Mayli, oz istaysan opa. Yuring ichkariga. Yo'q, nima qildim, birovga kirdim. Yo'q, yuring, yuring. Bir pas gaplashamiz. Opa, o'zingiz supurib yuribsizmi? Ha, endi. Kira qoling, yuring ichkariga gaplashamiz. Opa, yuring, yuring, yuring. Uf. Yana bitta ezma kampir keldi. Hozir meni ko'rsa, nasihatini boshlaydi. Tinchgina xonamga kirib keta qoling. Voy, opa, eja shartmas edi, birroqga turdi. Yo'q, yo'q, qani. Nafisa ham o'ting, o'ting. Siz o'ting. Yo'q, yo'q, to'rga chiqib hurmatli. Qani, o'tirgin. Qani, xush kelibsiz, o'ting, o'ting. Qani, omin qiling. Qani. Ilohim, tinchlik, omonlik, tan sihatlik, hamisha xotirjamlik bo'lsin. Omin. Alloh akbar. Opa, ha, uyingizda kelin bo'lib turib, qo'lingizga supurgi shovapsizmi? Nech marta aytgan mana, uyingizda keliningiz bor. Sizga yarashmaydi, ko'rgan ko'z nima deydi deb. Menga yarashmasligini o'zim ham bilaman, Nafisaxon. Lekin nima qilay? Jim o'tirolmayman-ku. Biror yumush bilan shug'ullanay deyman-da. Qo'ysangiz-chi. Meni aldamaysiz. Shukurlarda kelinizni fe'li o'zgarib qolgan. Men buni bilaman. Ha. To'g'ri aytasiz. Kelinim yangi kelin bo'lib tushgan paytlarida buni qilmasdi. Keyin boyvuchcha otasi uylarimizni ta'mirlab berdi. Jihozlar olib berdi. O'g'limga, qiziga mashina olib berdi. O'g'limning ishlari yurishmay turgan paytlarida qaynatasi yoniga olib ish berdi. Mana shular hammasi kelinimi tillar burro bo'lishiga sabab bo'ldi shekilli. Ha, bilaman. Keliningiz yangiligida ko'chada har qolda salom berardi.
Endi bo'lsa bir tinga olmay o'tib ketishni bilib oldi. Dadasi sovg'a qilgan mashinasini changitib, minib olib haydab o'tib ketishni biladi. Nimasini aytasiz? Xudam kelini tug'ilgan kunida qizim senga nima sovg'a qilay desa, yangi mashina debdi. Keyin eng oxirgi modelda chiqqan yap yangi mashinani sovg'a qilishdi. Aqli bo'lgandachi o'sha mashinani olmas edi. O'ziga bersin edi. Men siz o'rningizda bo'lsam-chi, popugini pasaytirib qo'yardim. Juda ko'yingiz bo'shdi, opa. Endi Nafisaxon, meni film bilan sizni fe'lingizni o'rtasida farq bor-da. O'zi meni filmni yaxshi bilasiz-ku. Shunisi yomon-da, opa. Bu dunyoda yashash uchun sal yaxshi, sal yomon bo'lish kerak. Jamnaqa ko'yingni bo'shlagan bo'lmaydi. Qo'shnajon, nega yashab bo'lmaydi? Mana bir chiroyli yashab yuribman-ku. Yashab yuribsiz. Kelinizga bitta gapingizni o'tkaza olmay-a? O'g'lingiz ko'radimi shuni? Xotini qilayotgan muomalaga indamaydimi? To'g'risini aytsam, o'g'limni uyda bo'layotgan gaplardan sira ham xabar bo'lmaydi. Chunki ertalab vaqtli ishga ketib, kech keladi. Bilasizmi? O'g'lim uyda bo'lgan paytlarda kelinim 100% o'zgarib qoladi. Hamma ishlarni o'zi bilib-bilib qiladi. Hatto o'g'limni oldida menga mehribonchilik ham qiladi deydi. Voy tulki. O'g'lingizga aytib bering bo'layotgan ishlarni. Ayta olmayman-da. Aytsam oraga sog'chilik tushib qoladi. O'g'limni jahli chiqib, xotiniga biror narsa deb qo'ysa, bilasiz-ku buni tili yomon. Keyin janjal chiqmasin deyman-da. Voy voy ey. Shunchalik ham ko'yingiz bo'sh bo'ladimi qo'shni? Bo'pti, men chiqa qolay. O'g'lim ishga ketish kerak edi. O'zim uyg'otib chiqazib yormasam bo'lmaydi. Kelinim uyg'otsa baqiradi. O'g'limni felini bilasiz-ku. O'shanga chiqa qolay. O'zim uyg'ota qolay, opa. Voy, birpas o'tirsangiz bo'lardi-da. Mayli, boshqa chiqaman. Mayli. Ilohim, tinchlik, omonlik. Hamisha xotirjamlik bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Chiqing-ya boshqa. Assalomu alaykum, Nafisaxon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, Nodir? Rahmat, yaxshi. Bormisan, Nodir? Ko'rinmaysan. Yuribmiz. Yangi ishga kirganman. Deyarli uyga kelishga vaqt topa olmayapman. Ish ko'p. Ha, yaxshi. Ishlagan yaxshi. Omadingni bersin. Men onangizdan xabar olay deb chiquvdim. Ozgina gaplashdim, yaxshi ekanlar. Yana ozgina o'tirmabsiz-da? Choy ichib, suhbatlashib o'tiradinglar. Men ertalab choy ichganman. Bu oying choy ichmaganlar shekilli. Hovli supurish bilan ovoralar. Voy, gapingizni qarang, Nafisa opa. Hovli supurish bilan ovoramish. Nega ona hovli supuradilar? Nima? Xotinim uyda emas ekanmi? Xotining uyda. Lekin uy ishlarini hammasini oning qilishlaridan xabaring bormi o'zi? Yo'q. Shuning uchun ishga mukkasidan ketmasdan mundoq oilada nima ishlar bo'layotgandan xabardor bo'lib turgan. Gaplaringizga tushunmayapman. Oilamda nima bo'layotgan ekan? Seni xotining bo'la turib, uy ishlarini hammasini oning qilib yuribdilar. Qo'ysangiz-chi, Nafisa opa. Nega onam ish qiladilar? Axir xotinim uyda ishlarni qisib ishlatmayman, uyda o'tkazib qo'yganman. Ha, to'g'ri. Xotining uyda o'tiradi. Lekin bechara oning uy ishlarini hammasini o'zlari qiladilar. Nega? Bilasanmi? Bechara oning kelinini gap so'zlardan asraydilar. Lekin xotining bo'lsa, otasini puliga kekkayadi. Nimalar deyapsiz, Nafisa opa? Yaxshi ham oningni fe'llari yaxshi. Agar menga o'xshagan fe'li chatoq bo'lganlardami, xotiningni allaqachon haydab yuborgan bo'lardilar. Meni gaplarimdan xafa bo'lmagin, ukam. Oningga ichim achigani uchun gapiryapman. Oning juda ko'ngli bo'sh ayol. Xotiningni hamma ayblarini bekitadi. Uyda janjal bo'lmasin deyiladi. Senga bilinmas, lekin bizga juda ham bilinyapti. Sen shu kunlarda ishlar bilan ovorasan. Xotining bo'lsa, dadasini pullariga kerilib hammani oyoq uchida ko'rsatadi. Ko'chada salom ham bermaydi. Ha, gap bu yoqda deng. Men ish bilan ovora bo'lib, uyimni esdan chiqarib qo'yibman.
uyga kirsam, onam ham hech narsadan shikoyat qilmaydilar. Rahmat Nafisa opa, ogohlantirganingiz uchun. Arzimaydi. Tag'in meni gaplarimdan keyin kirib, uyga janjal qilib o'tirmagan bo'ptimi? Oldin vaziyatni yaxshilab o'rgan. Mana, hozir kirsang, onang bechara qo'l sipirib yuribdilar. Yo'q, e. Ha, faqatchi sen og'irroq bo'lgan bo'ptimi? Ha, xo'p. Og'ir bo'laman, opa. Bo'pti, chiqinglar bolam. Oyjon, supurgini menga bering. Ayo, ozgina qoldi-ku, o'zim oxirigacha yetkazib qo'yaman. Ey, bering. O'g'lingiz kelyaptilar. Hozir men gap eshitaman. Boring, uyga kirib divanda o'tiring. Voy, boring. Voy, tovba. Nafisa opani bo'mog'ir gapiga ishonib o'tiribman. Maqsadi bizni urushtirib qo'yishmikin? Voy, assalomu alaykum Nodir aka. Va alaykum assalom. Oyim qanday? Oyjon uyda dam olib o'tiribdilar. Ha, yaxshi. Maollar kiray bo'lmasa? Ha, xo'p. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom bolam. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, o'tiribman bolam. Ishlab kelib charchamayapsanmi? Erta ketasan, kech kelasan. Ba'zi kunlari kelganingni ham bilmay qolaman. Endi bilasiz-ku oyijon, adam o'g'lingizga katta do'kon sovg'a qildilar. U do'konni xo'jayini bo'lish oson ekanmi? Qo'llarida naq 50 ta odam ishlaydi-ya. Har holda ilgari ishlab yurgan ishlardan bu ish tuzuvdi. Bor, issiq somsa olib keldim. Mashinada qolib ketibdi. Ha, onam ham qornlari ochgandir. Yeb olsinlar. Voy, oyijon hozir choy ichdilar. Qornlari to'q. Choy ichdingizmi onajon? Ha, bolam, ertalab choy ichgandim. O'zim ertalab turib choy damlab berdim. A, oyijon? Ha, ha. Ertalab turib kelinim o'zi choy damlab berdi. Ha, ertalab ishxonada o'tirsam A, telefon qilib Usura u narsa olib keling dedi. Ha, onamni qornlari ochib ketibdi deb o'ylabman. Men Usura narsani o'zingizga so'ragandim. Ertalab choy ichkim kelmadi. Keyin Usura narsa so'rasam, somsa ham olib kelasizmi? A, undan ko'ra pitsa olib kelsangiz bo'lmaydimi? Somsa ham ovqatmi? Unaqa demang, bolam. Ovqat bo'lsa bo'ldi-da. Qorin to'ysa, shunga ham shukr qilish kerak, to'g'rimi, bola? Axir kimlardir shunga ham zor-ku. Faqat men zor emasman. Adamlar bor ekanlar, men hech qachon hech nimaga zor bo'lmayman. Bo'ldi. Bor. Mashinada somsa bor. Olib kel. Choydanlarga. Xo'p. Ona, o'zingiz yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha, yaxshiman, bolam. Tinchlik. Nega so'rab qolding? A, kayfiyatingiz yo'q o'xshayapti-da. Yaxshiman. Zerikdim shekilli. A, zerikkan bo'lsangiz biror sanatoriyaga yo'llanma beraymi? Dam olib kelasiz. Qo'ysang-chi bolam. Men uyda bo'lsam, sizlar doim meni yonimda bo'lsanglar, shuni o'zi men uchun dam-ku. Uzr oyijon. Alo. Ha, men eshitaman. Hozir yetib boraman. Uzr oyijon, meni ishxonaga chaqirishyapti. Bormasam bo'lmaydi. Voy bolam, o'tirmaysanmi? Kelin choy qo'ysin. Somsadan yeb ketgan. Tez bormasam bo'lmaydi. O'zingiz yeyavering, oyi. Voy bolam, ey, mayli, omating bersin. Ilohomin, yo'llaring bexatar bo'lsin. Oy bora, omon qaytib kelgin. Alloh aytvar. Yaxshi o'tiring. Ehtiyot bo'lgan bolam yo'llarda.
Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Yaxşı geldiniz mi? Yaxşı rahmat. Hali uxlamadın mı? Uyqum kelmayapti. Ovqatingiz mi? Ovqatlanganman. Qornim to'q. Onam uxladilarmi? Ha, menimcha uxladilar. Boya indamasdan ichkariga kirib ketdilar. Kechki ovqatni ham yemadilar. Ha, tuzumilish qilib. Voy, tuzular. Nima xavotir olasiz? Hammasi yaxshi. Men hozir. Qayoqqa ketyapsiz? Ona modlari kirib chiqib tinchlikmi-ki? Bezota qilib nima qilasiz? A tinchlik dedim-ku. Uxlab qolgan bo'lsa kerak. Ertaga ko'rasiz. O'zichi shu kunlarda oyingiz rosa g'alati bo'lib qolganlar. Nega? Nega uni qidiyapsan? Bilmadim. Zerikyaptilar shekilli. A nega zerikar ekanlar? Ana sen borsan, ko'ngillarini olib turibsan. A qolaversa qo'shnilarimiz ham xabar olib turishibdi. Bular har kuni bo'laveradi. Hammasi bir xil. Shundan ham zerikayotgandirlar. A unda nima qilish kerak? Qanday bo'lmasin ko'ngillarni ko'tarish kerak. A ilgari nargi ishxonamda ishlaganimda vaqtli kelardim. A deyarli kechgacha gaplashib o'tirardim. Zerikishlariga yo'l qo'ymasdim. A endi mana bu ishni boshlaganimdan keyin umuman vaqt ajrata olmayapman. Bu gapingiz bilan odam top bergan ishdan noroziman demoqchimisiz? A sen gapni faqat egri tomonini tushunasan. A men unaqa deyotganim yo'q. Oilamga vaqt ajrata olmayapman deyapman xolos. Oldin ishingizni yaxshilab yo'lga qo'yib oling, keyin siz ham odamga o'xshab uyda o'tirib pul topadigan bo'lasiz. Ungacha onam zerikib kasal bo'lib qolmasinlar deyman-da. Unichi bitta yo'li bor. Oyjonni uyoq bu yoqqa yuborish kerak. To'g'ri aytasan. Sanatoriyagami, dam olish maskanlarigami yuborish kerak. Ey, qanaqa dam olish maskani? Yo'qqa ketsa yana xavotir olamiz. Qonlilar to'qmikin, zerikmayaptikanmi killadim. Ey, bilsangizchi, undan ham zo'r joy bor. Atroflari to'la tengdoshlari bo'ladi. Vrachlar nazoratida bo'ladilar. Xullas, zerikmaydilar-de. Ha? Qayer ekan u? Qariyalar uyida? Nima? O, esing joydami? Qanaqa qariyalar uyi? Voy. Sekirroq gapiring. Sal o'y yuzingizni bosing. Men sizga fikrimni aytibman. Har holda ularga u yerda yaxshi bo'ladi. Tengdoshlari bor, ovqatlari tayin. Yana nima kerak? Nima? Senga onam ortiqchalik qilyaptilarmi? Men sizga ortiqchalik qilyaptilar dedimmi? Uyda zerikib ketyaptilar. Sal ko'ngillarini olaylik dedim. Ko'ngillarini qariyalar uyiga tashab olamizmi? Bu hurmat ko'rsatish deyiladi bilsiz. Bunaqa hurmat ko'rsatishingni men senga ko'rsatib qo'yaman, tushundingmi? Voy. Nima tutoqib ketasiz? O'zingizni bosing. Gaplarimni yaxshilab tushuning. Men sizga ham, menga ham, Oyjonga ham yaxshi bo'lsin devam. Bu ishdan faqat senga yaxshi bo'ladiganga o'xshaydi. Agar onam senga ortiqchalik qilayotgan bo'lsa, aytib ber. O'zim qarayman. Lekin bu gapingni boshqa gapirmang. Men Nodirjon. Assalomu alaykum, Nafisa opa. Va alaykum assalom. Nima qilib o'ylanib turibsiz bu yerda? Xotinimni fe'lidan uyga ham kirgim kelmay turibman. Ana. Men sizga aytgandim-ku. Hammasini ko'rib, guvoh bo'ldingizmi? O'sha kuni uyga kirsam, oyimni qo'llaridan supurgini olgan ekan. Oldiniga sizdan xafa bo'ldim. Keyin bilsam, bu uni nayrangi ekan. Endi bo'lsa u bilan ajrashsammikin deb turibman. Voy, qo'ysangiz-chi, unaqa demang. Kelin biroz erka. Hammasi izga tushib ketadi. Uy ishlarini qilmasa mayli opa. Lekin kecha menga oyizni qariyalar uyiga olib tashlaylik dedi. Yo'g'e. Shuning uchun ajrashmoqchiman. Qo'ying. Bunaqa sharoitdachi sal og'irroq bo'lish kerak. Erkak kishi tarozi bo'ladi. Menga qarang. Keling, bunaqa ish qilamiz. Thank you.
Botir aka? Nimalarni o'ylab o'tiribsiz? Seni gapingni o'ylab o'tirgandim. Qaysi gapimmi? Oyimni qariyalar uyiga olib tushish haqidagi gapingni. Xo'sh. O'ylab qarasam, bir tomondan gaplaring to'g'ri. U yerda tengdoshlari bora, zerkmaydilar, ovqatlari yaxshi. Vrachlar qarab turadi. Men esa xohlagan vaqtimda ko'rib kelishim mumkin. Voy toba, shu gaplarni o'zingiz gapirvasmi? Oxiri gaplarimni tushundingizmi deyman? To'g'risi, boshida gaplaringni tushunmagandim. Lekin sen 100% haqsan. Menga qara. Odamlar gapirmasmikin? A, biz hech kimga aytmaymiz. So'rashsa, dam olishga ketganlar deymiz. Bo'ldi, shunaqa qilamiz. Meni ozgina ishim bor. Shulardan bo'shab olsam, billa olib tashlaymiz. Bo'ldi, xo'p. Bo'lmasa men do'konga borib, oyjonga yangi kiyimlar olib kelaman. Yo'da chiroyli kiyimlar kiyib yuradilar. Axir kimsan? Nodir boyi oysila-ku. To'g'ri aytasan. Faqat sen ham ishlaring bitguncha onamga yaxshi qaragin. O'zlari hech bir ishga qo'l urmasinlar. Hamma ishlarni o'zing qilgin. Ko'ngillarini olib turgin. Har holda mehmondek gaplar. Tushunarli. Siz xavotir olmang. Hammasi zo'r bo'ladi. Mayli. Bo'lmasa onamni ko'ngillarini olishni boshlayver. Voy. Niyatimga yetib deb turibman. Azgina chidashga to'g'ri keladi. Jonay, seni ko'rib shunaqangi xursand bo'ldim. Aqash shamolni uchirdi. Yo'lim tushgandi. Seni bir ko'rib o'tdim. Yaxshi qipsan. O'zim ham zerikib o'tirgandim. Uyda hech kim yo'qmi deyman? Yo'q. Erim ishda. Qaynanam qo'shnilarga chiqib ketgandilar. Ha, yaxshi. Tinch bo'lsang bo'ldi. Yuribman, kun sanab. Voy, ne kun sanayapsan, tinchlikmi? Yo'q, yengillik bormi? Unaqa yangiligi bor hali. Unda nimaga ko'nsanasan? Erimmi? Onasini qariyalar uyiga olib tashlashga ko'ndirdim. Yana azgina qoldi. Keyin shu kampirdan qutulaman. Nima deding? Qaynanangni qariyalar uyiga topshirmoqchimisan? Ha? Ne hayron bo'lasan? Nima? Yomonmi? Yomonmi deysanmi? Bu yomon emas, gunohku. Sen menga nasihat o'qigani keldingmi? Mayirim bilan kampirga yaxshi bo'lishini xolavamiz. Qariyalar uyiga borib tashab, yaxshilik qilmoqchimisan? Esing joydami? A nima? Bu yerda turtinib, surtinib yurgandan ko'ra, o'sha yerda yurgani yaxshi-ku? Lobar, nimalar deysan? Seni tanimayapman. Nima bunaqa o'zgarib ketding? Yo'q, hazillashyapsan. Voy. Nima hazillashaman? Rostdan aytvanman. Mayirimni ko'ndiribam bo'ldim. Azginadan keyin kampir ketadi. Voy, toba, gapirayotgan gapingni qara. Sen esing joydami? Ha. Esim joyda. Xavotir olma. Bo'pti, men keta qolay. Sen gaplaringdan asablarim buzilib ketyapti. Voy. Nima asablaring o'ynaydi? Buziladi-da. Sen aqlga sig'maydigan gaplarni gapirasan-ku. Bu meni qarorim. Buni hech kim o'zgartira olmaydi. Menga qara. Mani bitta dugonam bor edi. Ismi Lobar edi. Bugun o'sha dugonamni sog'inib ko'rishga kelgandim. Afsus uni ko'ra olmadim. Menga o'sha Lobar kerak. O'zgargani emas. Voy, yaxshi qo'y. To'xta. To'xta. Choydan keyin. Rahmat. Qaniz biram yaxshi bo'ldi, opa. Bir o'zim zerikib o'tirgandim. O'zim bir xabar olaychi deb chiqdim-da, Nafisa oy. O'zim undan bir chiqay ham demaysiz. To'g'risini aytsam, chiqardim-ku.
Ana kelin yazı turkunu korgun gemiydi. Vay, nege kelin torsa buna kadiysiz? Hammayam hata kıladı da. Bana üç turkun buldu. Kelinim özgardı koydu. Diyali menge iş kıldırmaydı de. Hamma işlerini özü kıladı. Meni turgu utkizip koyu. Hurmatım joyga koyu yaptı. Vay, kayodan kün çıkıptı. Yo, dadasının işleri orkaya gitip kaptı mı? Yok. Özden özü şuna özgarıp kaldı. Men ham hiç narsaga tushunmay qolyapman. Ana kuni chiqqanimda ja kelinizdan nolib yotuvdingiz. Endi maqtab qopsizmi? Voy. O'zim ham hayronman. Ha, o'zgarib qoldi-da. Ha, unda o'zgargani rost bo'lsin. Hammamizni bolalarimizga insof bersin. Ha, ilohim. Aytganingiz kelsin, qo'shnijon. Oling opa, mashirlilar bilan oling. Nodir aka, menga qarang. Siz oyizlarni qariyali uyiga olib tashiman deb aytgandingiz. Mana oradan 10 kun o'tdi. Nima? Men aldaganmidingiz? Men aldamadim. Va'dam ustidan chiqaman. Yana 3-4 kunlik ish bor. Ustalar 3-4 kunda ishni tugatishadi. Qanaqa ustalar? Senga aytmaganmidim? O'sha kuni sen bilan gaplashganimizdan keyin qariyalar uyiga borib bitta xonani ko'rdim. Har holda onam boradilar. Hurmatlari bor. O'sha xonaga ustalarni olib borib ta'mirlatyapman. Voy. Gapingizni qarang. Shundoq katta joydagi xonalar ta'mirlashga muhtoj ekanmi? Ta'mirga muhtoj emas, hammasi yaxshi. Faqat men o'sha yerdan bir xonani sotib olib ta'mirlatyapman. Axir, u joy bizga ancha muddatga kerak bo'ladi-ku. Onamlardan keyin seni ham borishingga bir to'la tayyorlatib qo'yapman. Tushunmadim. Meni borishimga? Ha. Onamdan keyin o'sha yerga sen borasan. O'shaning uchun xonani tayyorlatyapman. Menga qarang. Nimalar deyapsiz? Nima men o'tga borar ekanman? O'zingni bos. Meni taxminim bo'yicha shunaqa bo'ladi. Bu taxminingizchi, sizdan chiqaring. Bunaqa bo'lmaydi. Hozir men senga bir narsa aytib beraman. Xullas qadimda bir o'g'il otasidan qutulish uchun yelkasiga opichlab ketyapgan ekan. Yo'lda charchab, otasini bir tosh ustiga o'tkazibdi. Shunda chol kulib yuboribdi. O'g'il nega kulyapsiz ota desa, men ham otamdan qutulish uchun olib ketayotganimda xuddi shu yerda to'xtagandim degan ekan. Ko'zingni kattaroq och. Atrofga qara. Kim kimga nima qilgan bo'lsa, hammasi o'ziga qaytyapti. Chunki bu qaytar dunyo. Sen onamlarni chiqishtirmay qariyalar uyiga olib borib tashlang deyapsan. Ertaga kelajakda o'g'limizni uylantirsak, seni ham qariyalar uyiga olib borishga kelinimiz ko'ndiradi. Shuning uchun seni ham borishingga o'sha bitta xonani tayyorlayapman. Qo'yasiz? Mana bu yerlarni biroz tartibga keltiray degandimda. Men turganda siz ish qilasizmi? Bering men o'zim qilaman. Voy. Biram mehribonsiz ey. Mehribon bo'laman deya ojon. Sizga nima qilsam, kelajakda hammasi o'zimga qaytadi-ku. Barakalla. Ilohim o'g'lingizdan baraka toping bolam. O'zim moy jonim. Baxtimga sog' bo'linglar.